dengiz dünyasını, dengiz tabiatını görsetemem, kızıkarlı. Menden beri çizle göresle. Sayohat qilishni xush ko'ruvchi yurtdoshlarimizni ekran oldiga yaqinroq chorlab qolamiz. Bugun sizlar bilan birga ihromlar yurti hisoblangan Misrga tele sayohat qilamiz. Albatta, bloger Shukrat Masharipov mana shu davlatda bo'lib, Assalom Xorazm musiqi dam olish dasturi uchun maxsus lavha tayyorlab kelganlar. Hozir mana shu lavhani birga tomosha qilsak, marhamat. Barcha xorazmlik yurtdoshlarimizga Misrdan alangalik salom. Biz hozir qadimiy ihromlar yurti Misrning Sharmil Sheyx shahridamiz. Dunyoning 7 mo'jizasidan biriga ega bo'lgan bu davlatda juda ko'p sayyohlik obyektlari bor. Bir necha kun davomida shu obyektlar bo'ylab sayohat qildik va ko'rganlarimizni sizga ham ulashishni istadik. Demak, Assalom Xorazm dasturi uchun maxsus tayyorlangan tele sayohatga sizlarni chorlaymiz. Afsonaviy Misr hududining deyarli hammasi cho'l zonasida joylashgan. Relyefi va geologik tuzilishi jihatidan Misr hududi shartli ravishda 4 qismga bo'linadi. Ya'ni Liviya cho'li, Arabiston cho'li, Sinay yarim oroli, Nil daryosi vodiysi va deltasi. Cho'l kengliklaridagi sirli va afsonaviy dunyo har qanday sayyohni o'ziga jalb qilishi va hayratlantirishi mumkin. Mamlakatning katta qismida havo quruq va kam bulutli bo'ladi. Shunga qaramasdan ushbu mamlakatga sayyohlarning tashrifi katta. Mamlakatdagi yagona daryo bu Nil daryosidir. Bu daryo dunyodagi eng uzun va qadimiy daryo hisoblanadi. Uning suvi to'g'onlar bilan tartibga solingan. Misr hududining katta qismi suvsiz va o'simliksiz cho'llardan iborat. Dunyodagi eng katta cho'l Sahroyi Kabir ham Misrning katta hududini egallagan. Ushbu davlat aholisining 98%ini Misrlik arablar tashkil etadi. Qolgan 2% esa boshqa millatlar vakillaridir. Mamlakatning rasmiy tili arab tili bo'lib, deyarli butun aholi shu tilda so'zlashadi. Misr insoniyat tamaddunining ilk makonlaridan biri bo'lib, agrar industrial mamlakat sifatida ham o'z o'rniga ega. Jahon bozoriga yuqori sifatli uzun tolali paxta va undan to'qilgan gazlamalarni ko'p miqdorda yetkazib beradi va bu borada dunyo mamlakatlari orasida yetakchi o'rinda turadi. 19. asr 70. yillar oxiri va 80. yillar boshlarida neft qazib olish va eksport qilish ko'paya boshladi. Iqtisodiy taraqqiyotga, ayniqsa sanoat va unga ko'maklashuvchi tarmoqlarni rivojlantirishga e'tibor kuchaydi. Hozir sizlara dengiz dunyosini, dengiz tabiatini ko'rsataman, qiziqarli. Mendan birinchi sizlar ko'rasizlar. Bu mamlakatga sayohat qilsangiz, albatta uning muzeylarini tomosha qilishni unutmang. Qohirada joylashgan Islom san'ati muzeyi, Geol muzeyi, Misr muzeyi, zamonaviy san'at muzeylari hayratingizni oshirishi aniq.
Shuningdek, Misr qadimgi me'moriy yodgorliklarga boy mamlakat. 4000 yillik rivojlanish davrini o'z ichiga oluvchi qadimgi Misr me'morligida ihrom, maqbaralarning nodir shakl va turlari yaratildi. Bular jahon san'atining noyob namunalaridir. Yunon Rim davrida qadimgi me'moriy an'analar bilan yonma-yon yangi me'moriy obidalar yuzaga keldi. Misrga arablar kelishi natijasida musulmon me'morchiligining rivojlanishiga asos solindi. Masjid, shoh saroyi, hammomlar va harbiy qal'alar shahar me'morligining asosiy unsurlari bo'lib qoldi. Bunyodkorlik salohiyat haqida gap ketar ekan, Misr ihromlarini tilga olmasdan iloj yo'q. Bir necha ming yillik tarix yo'lini bosib o'tgan Misr ihromlarining soni bugun 120 dan oshib ketgan va bugungi kungacha ularni kashf etish davom etmoqda. Barchangizga ma'lum, toshdan yasalgan qadimiy bu inshootlarning ko'pchiligi qadimgi va o'rta davr fir'avnlarini dafn qilish uchun joy sifatida qurilgan. Eng mashhur ihromlar Qohira va Giza chekkalarida joylashgan va ular hanuzgacha insoniyat qo'li bilan qurilgan eng katta qurilish sifatida tilga olinadi. O'zbekistondan ham sayyohlar bor, ko'p. O'tgan kun to'ldim 83 kun. U 83 yoshdasiz, ha? Sayohat qilib yuribsiz. Ziyorat qilib. Oldin kelganmadingiz? Yo'q. Birinchi kelishingiz, ha? Makka borganman. Ha. Umraga borganman. 83 yoshli bova piramidani ko'rmay kelyapti. Misr ihromlari haqidagi qiziqarli faktlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Kyops ihromi Misrdagi eng katta ihrom va u dunyoning 7 mo'jizasi qatoriga kiritilgan. Ihromlarning har biri 20 tonna og'irlikdagi toshlardan bunyod etilgan. Bu toshlar esa yuzlarcha kilometr uzoq masofalardan keltirilgan. Piramida kimning nomiga qurilgan bo'lsa, uning mumiyasi turgan xonaga yilda faqat 2 marotaba quyosh nuri tushadi, ya'ni tug'ilgan kuni va taxtga o'tirgan kunida. Piramidalar toshlarining ichidagi metal rudalari sababli bu yerda radio aloqa va ultratovush apparatlari umuman ishlamaydi. Qandaydir noma'lum sabablarga ko'ra o'simliklar juda tez o'sadi va eng qiziqarlisi shundaki, tez o'sgan o'simliklar juda tez nobud bo'ladi.